Ulamolarimiz aytadilarki, yolg'on gapirish gunohi kabiradir. Xususan Ibn Hajar va Zahabiy rahmatullohi alayhimolar qattiq ta'kidlab aytganlar. Yolg'on so'z gunohi kabiradir. Ya'ni katta gunoh hisoblanadi, kichkina gunoh emas. Katta gunoh. Agar yolg'on Alloh taolaga nisbatan bo'lsa, payg'ambar alayhisolatu vasallamga nisbatan bo'lsa, ular halol qilgan narsani harom, harom qilgan narsani halol deyishlikka o'tadigan bo'lsa, kufr bo'ladi deydilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Kim qasddan meni nomimdan yolg'on gapirsa, do'zaxdagi o'rniga tayyorlanaversin. Shuning uchun bu ma'noda nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Qur'oni Karimda kelgan har bir oyatni birortasini ishonmayman bunga yolg'on bu degan odam tamom. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytmagan narsani aytdi deb hadis deb ishini bitirib ketadigan odam bo'lsa bu ham tamom. Chunki haligi hukm bor. Ana oddiy mu'min musulmonlarga, oddiy kishilarga yolg'on gapirish esa gunohi kabira hisoblanadi. Bunga ulamolarning barchalari ittifoq qilganlar. Ana bunga mu'min musulmon bandalar nihoyatda ehtiyotlik bilan qarashlari kerak bo'ladi. Boshqa bir hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man kazzaba fajara va man fajara dakhala an-nar." Kim yolg'on gapirsa, fisqi fujur qilgan bo'ladi. Fisqi fujur qilgan do'zaxga tushadi. Alloh o'zi saqlasin. Chunki yolg'on yolg'on. Jamiyatdagi yaxshiliklarni xuddi olov yamlaganday yamlab yo'q qiladigan narsadir. Yolg'on faqat yolg'onchining o'zigagina zarar keltirmaydi. Yolg'onini eshitganga zarar keltiradi. Va u orqali mahalla, ko'y, jamiyat, butun el, yurt, insoniyatga zarar keltiradi. Bir og'iz yolg'onni kasofati hammaga uradi. Qayerda yolg'on tarqasa, o'sha yerda baraka bo'lmaydi. Odamlarning o'rtasida ahillik, inoqlik qolmaydi. Hamma narsa, demak, yomon tarafga burilib ketadi. Alloh taoloning o'zi bundan saqlasin. Ana shu e'tibordan, demak, yolg'onni bizning dinimizda nihoyatda qattiq olinganligini biz yaxshi tushunishimiz kerak.